Toshkentdagi birinchi sonli shahar prenatal markazida 25 noyabr kuni 3 egizak dunyoga keldi. Chaqaloqlarga Shavkat, Miramon va Mirziyo deb ism qo'yilgan. Oila boshlig'i Begzod Boqiyevning Daryoga ma'lum qilishicha, bolalarning ham, onaning ham ahvoli qoniqarli ekani aytilmoqda. Asli Surxondaryodanmiz. Chilonzorda ijarada uyda vaqtincha ro'yxatdan o'tib yashaymiz. Ayolim bolalar bog'chasida ishlaydi. O'zim xususiy korxona xodimiman. Ikkita o'g'limiz bor edi. Endi 5ta bo'ldi. Bundan juda ham xursandmiz, dedi Begzod Boqiyev. Uning aytishicha, chaqaloqlarga prezident sovg'asi sifatida biror avtomobil sovg'a qilinishidan umidvor bo'lib, prezident Shavkat Mirziyoyev sharafiga ism qo'yilmagan. Hech narsadan umidvor bo'lganimiz yo'q. Xalqni, yurtni o'ylaydigan, elga nafi tegadigan insonlar bo'lsin deb bobolari shunday ism qo'ydi, deydi chaqaloqlarning otasi.